Diqqat, Putinda yangi qarori chiqdi. Barcha migrantlar uchun do'stlar. Mana yangi yildan boshlab do'stlar, nimalar o'zgaradi? Videoni to'la to'kisligicha ko'ringlar, tushunib olasizlar. Moskva, Sankt-Peterburg va boshqa shaharlarda hozir qattiq reyd boshlandi. Diqqat, videoni ko'ramiz. Xo'p, barchaga assalomu alaykum do'stlar. Salvan Nasimxonov kanalimga xush kelibsizlar. Do'stlar, ekranlaringda ko'rib turgan bu ukaz prezident Rossiya Federatsiya, ya'ni Putinda yangi qarori. Do'stlar, diqqat qilamiz. Men sizlarga hozir perevod qilinganini o'qib beraman. Xo'p, Rossiyada vaqtincha mehnat faoliyatini olib borayotgan hamyurtlarimiz uchun muhim xabar. Do'stlar, mana 25dan, xudo xolasa, mana ertaga o'zi 25-yil kiradi. Do'stlar, juda ehtiyot bo'lasizlar. Dokumenti borlaring ham, yo'qlaring ham qattiq proverkaga o'tasizlar. Chunki hozir ukaz chiqdi. Xo'p, Rossiya Federatsiyasi prezidentining bugungi imzolagan, ya'ni Rossiya Federatsiyasi chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning ayrim toifalarning huquqiy holatini tartibga solish bo'yicha vaqtinchalik chora-tadbirlar to'g'risida 11-26-sonli farmoniga ko'ra Rossiyada qonuniy bo'lib turgan chet el fuqarolari 2025-yilning 30-aprel sanasigacha mamlakatni tark etishi yoki huquqiy holatni tartibga solish kerak. Diqqat qilamiz do'stlar. Qonuniy ravishda qolishni istagan xorijliklarga nisbatan qo'llanilmaydi. Vazirlar Mahkamasining huzuridagi Migratsiya agentligi 25-yilning yanvar oyidan boshlab, mana yanvar oyidan boshlab Rossiyada ishlab yurgan ammo hujjatlarni kamchiligi mavjud bo'lgan barcha yurtdoshlarimizga huquqiy amaliy yordam ko'rsatish bu o'zi boshqa tema do'stlar. Xullas, ehtiyot bo'lasizlar. Yanvar oyidan prezident Putinda qarori chiqdi. Qattiq proverka do'stlar. Hujjatlaringga ozgina ham kamchilik bo'ladigan bo'lsa 100% deport qilinadi. Eslaringdan chiqarmanglar. Lekin sizlarga aytib o'taman, ogohlantirib o'taman. Agar hujjatlaring zo'r bo'lgan taqdirda ham sizlarda adliyalarga olib borib, registratsiyalaring, patentlaring yoki umuman rus tilini bilasizlarmi, yo'qmi, rus tilidagi imtihon qog'ozlaringni qonuniy olgansizlarmi, noqonuniy olgansizlarmi, savol javob qilishi mumkin aka-ukalar. Agar sizlarga ya'ni rus tilini yaxshi bilmay turib, hamma hujjatlaring zo'r bo'ladigan bo'lsa ham deport qilishi mumkin. Bu qonunda, ya'ni prezidenti bu qarorini do'stlar, mana eshittirdim sizlarga. Qo'ldan kelgancha aka-ukalarimizga yetkazib qo'yinglar. Agar oralaringda rus tilini bilmaydigan insonlar bo'lsa, lekin hujjatlari zo'r bo'lsa ham, iltimos ko'cha-kuyda kamroq yurishsin. Chunki reyd butun Moskva, Peter yoki umuman Rossiya bo'yicha bo'ladi. Ehtiyot bo'lasizlar aka-ukalar. Bu videomizni qo'ldan kelgancha tarqatib qo'ying. Rahmat hammaga.